Adli vatandaşlar bizim aviakasımızın juda ko'pchilik aytsak ham topishga qiynalyapti. Juda oson, hech qanaqa qiyin joyi yo'q, ham metroga udobni va juda yaqin. Mana shu ko'rib turganingiz metro Kankova, hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Metro Kankova 10-chi vihtdan chiqasiz. 10-chi vihtdan hozir sizlarga batafsil ko'rsatib o'taman. Mana shu ko'rib turganingiz metro Kankova 10-chi vihtdan chiqasiz. Mana shu vihtdan chiqdingizmi, hech qayerga qayrilmaysiz. Qanaqa chiqqan bo'lsangiz, to'g'ringizga qaraysiz. Mana shu to'g'ringizda mana Superhand deb yozib qo'yibdi. Mana Superhand. Bu shu barmog'im bilan ko'rsatayotgan ishga kirasiz vatandoshlar. Mana tepada Betbook remont obuv kuchli salon reklamalar yopishtirib qo'ygan. Mana tepada ko'ryapsiz. Siz mana Superhand deb qo'ygan, mana shu qo'lim bilan ko'rsatayotgan ishga kirasiz vatandoshlar. To'g'ri zapoydan chiqib olasiz, o'z aviakassa ko'rinadi. Mana shu Superhand, mana shu eshikdan kirasiz. Mana bu tarafda italyanskiy kafe, shu metro 10-chi vihtdan chiqasiz-u, hech qayerga burilmay 10-chi vihtga to'g'riga qarasangiz, o'zi mana ko'rinib turibdi. Superhand, mana shu eshikdan kirasiz vatandoshlar. To'g'ri kelasiz. Mana shu zinadan chiqib borsangiz, mana shu zinapoydan chiqasiz, o'zi aviakassa ko'rinib turadi. Zinapoydan chiqib to'g'ri kelsangiz, mana o'zi aviakassamiz ko'rinib turibdi. Aviakassa 6. Qadrli do'stlar, ushbu videoni albatta o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Juda sizlarga kerakli bo'lgan mavzudagi video. Patentni qanday qilib 2 yilgacha o'zgartirish, qancha muddatda patent topshirilmasa shtraf bo'ladi, shtrafni qayerga to'lash kerak, registratsiyangiz baza danlardan chiqmasdan 5000 shtraf deb sizni aldaydimi yoki sizga chin aytadimi? Mana shu haqida ham sizlarga aniq javob berib o'taman va kirdi chiqdi haqida ham sizlarga kirdi chiqdi qilib qanday patent olish, patentni 2 yilga qanday cho'zdirish, cho'zdirish uchun nimalar kerak, pasportni, yashil pasportni qanaqa so'rovi kerak yoki qizilni qanaqa nima bo'lish kerak, barchasi haqida sizlarga tushunarli video rolik qilganman. Albatta videoni erinmang, o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boring va qayda yo'q videolarni ko'rmasdan mana shunaqa videolarni ko'rib, ko'proq oxirigacha o'zingizga kerakli bo'lgan mavzulardagi savollarga javob olishingiz mumkin vatandoshlar. Albatta o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boring. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz. Yurtdoshlar, bugun sizlarga qisqacha shu patentlarni qanday cho'zdirish, boshqa oblastdan boshqa oblastga qanday ko'chirish, qanaqa vaziyatlarda kirdi chiqdi qilmasdan patentni cho'zdirsa bo'ladi, qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz ssilkasi bo'ladi. Albatta, Telegram kanalimiz ssilkasiga o'tib obuna bo'ling. Birinchi kommentariyada mabodo YouTube bekilguday bo'lsa, bir-birimizni yo'qotib qo'ymaylik va Telegram kanalimizdan ma'lumotlarni ham kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, avvalambor kirib kelayotgan hayit bayrami bilan barcha-barchani chin qalbimdan muborakot etaman. Barcha nima niyat qilgan bo'lsa, orzulariga, niyatlariga erishishini tilab qolaman vatandoshlar. Yurtdoshlar, xullas videoni kerakli joylarga podletsa qilib qo'yamiz. Bizning adresimiz metro Kankova, 6-chi liniya, 10-chi vihtdan chiqasiz. Video bo'yicha ko'rib o'tdingiz. Aviakassamizga kelib murojaat qilishingiz mumkin. Qadrli vatandoshlar, bundan oldingi videolarimizda ham juda ko'p marotaba aytib o'tdim. Agarda siz boshqa oblastdan kelib, bu Moskva, masalan, siz Novosibirdan deylik, kelib Moskvada ishlamoqchisiz, Novosibirda ishlab yurgan patentingiz sizni kelib Moskvaga ko'chirsangiz bo'ladimi degan savolni juda ko'pchilik berishyapti. Hozirda qadrli yurtdoshlar, masalan, siz Novosibirda ishlayapsiz, Novosibirda ishlab 1 yillik patent olgansiz, 3 oy muddatini masalan, u yoqda o'tib oldim deng, 10 oy yana muddat qolyapti. Siz agar Moskvadan ish topib Moskvaga kelsangiz, ushbu migratsion center Saxarovga borib, ushbu patentingizni, Novosibirdan kelgan patentingizni kamida 1 oylik to'lovi zapasda turish kerak yoki 2 oylik to'lab qo'ysangiz ham bo'ladi. Registratsiyangiz ham o'sha Novosibirdan kelgan registratsiyangiz ham kamida 1 oylik surog'i bo'lishi kerak. Siz Moskvaga kelib Saxarovga borgandan keyin ushbu patentni topshirasiz, переоформление qilasiz Moskvaga. Men endi Moskvaga keldim, Moskvada ishlamoqchiman deb переоформление qilasiz va ushbu cheklaringiz hammasi ofitsialni bo'lishi kerak. Переоформление qilish uchun siz o'sha birinchi Moskvada, masalan, biz qanaqa patent qilsak, necha pul to'lasak, masalan, 15 ming, 16 ming necha pul bo'lsa, 0 dan o'shancha pul to'lanadi. Keyin, masalan, 3 oylik muddati tugagan bo'lsa, Novosibirdagi patentingizni sizga 10 oy muddatga patent beriladi. Keyin siz ushbu patent chiqishigacha, 10-15 kun chiqish muddatigacha, o'sha Novosibirdagi patentingizni 14-15 kunda chiqadi patent. O'shanda siz patentingizni, Novosibirdagi patentingizni to'langan to'lovi tugab qolmasligi kerak va registratsiyangiz ham muddat tugab qolmasligi kerak. Siz patentni topshirib kelgandan keyin patentni olishga borayotganingizda Moskvaga registratsiyaga qo'ydirib, registratsiya qildirib, registratsiya bilan borib, o'sha Moskva yoki Moskovskiy registratsiya bilan borib olasiz vatandoshlar. Hozirda agar Moskovskiy bo'lsa, juda ko'pchilikda patent olishga borganda NNA so'rayapti, Gorod Moskva bo'lsa, NNA so'ralmayapti. Agar registratsiyangiz, registratsiyangizda hamma gap, registratsiya agar Pod Moskva bo'lsa, NNA so'ralyapti. Moskvada bo'lsa registratsiyangiz, Gorod Moskvada bo'lsa, NNA so'ralmayapti. Ushbu NNA haqida ham qisqacha aytib o'tdim, shu o'rinda esga kelib qoluvdi. Keyin yana bir masala, Moskvadan boshqa, Moskvadan siz masalan, Pod Moskvaga ko'chirmoqchi bo'lsangiz patentingizni, Moskvadan Pod Moskvaga ko'chirish uchun patentingizni 6000 rubl pul ketadi xolos. FEMESga borasiz, mana shu Moskvani patentini Pod Moskvaga ko'chirasiz.
perioformleniya qilib beriladingiz, men pat Moskvada ishlamoqchiman deysiz. Registratsiyangiz o'sha registratsiya turadi. I to'lovlar bo'lish kerak bir oy muddatda uni ham. 2 kunda tayyor bo'ladi. Moskvani patentini pat Moskvaga ko'chirmoqchi bo'lsangiz yoki pat Moskvani kelib Moskvaga ko'chirmoqchi bo'lsangiz 2 kungina, 3 kungina vaqt ketadi. Patent tayyor bo'ladi. I bemalol borib yana ishlasangiz bo'ladi. Keyin Moskvadan boshqa shaharga, boshqa oblastga boradiganlar uchun hozirda biz juda ko'pchilik bilan bog'lansak, aslini olganda hamma yoqda bir xil bo'lishi kerak qonun, lekin ko'pchilik joyda, masalan, siz Moskvadan boshqa oblastga borsangiz, Novosibirga borasizmi, Vladivostokka borasizmi, Sochiga borasizmi, qayerga borishingizdan qat'iy nazar, boshqa oblastga, boshqa shaharga borsangiz, patentni Moskvanikini perioformleniya qilib bo'lmayapti. Lekin Moskvada bu narsa bo'ladi, biz o'zimiz ham ko'rdik. Lekin Moskvadan u yoqqa borganlar hozircha bo'lmayapti, kirdi-chiqdi qilib qilishiga to'g'ri kelyapti. Ikkinchidan patentni qanday qilib muddatini 2 yilga cho'zdirish mumkin? Patentni muddatini 2 yilga cho'zdirish uchun sizni ish beruvchingiz xadatayesa va turdavoy dogovor taqdim etish kerak. Sizga o'sha berilgan ish beruvchingiz tomonidan berilgan xadatayesa va turdavoy dogovor haqqoniysiga ofitsialniy bazadan chiqib kelsa, o'sha firmangiz tekshirganda sizga 2 yilga patent qilib beradi albatta. Buni patentingizni oxirgi muddati tugamasdan 20 kun oldin uji borib topshirishingiz kerak bo'ladi. Agar uji 20 kundan o'tib ketsa, buni iloji yo'q vatandoshlar. Agarda siz chastni ishlayotgan bo'lsangiz, iloji yo'q, unda kirdi chiqdi qilishingizga to'g'ri keladi. Va undan tashqari yashil pasportga patent olsam bo'ladimi deb savol berayotganlar uchun yashil pasportingizni muddati masalan deylik, shu 2023 yilgacha deng, 2023 yilgacha bo'lsa ham siz patent cho'zdira olmaysiz i kirdi chiqdi qilib ham patent ola olmaysiz. Yashil pasportingizning muddati 2023 yilgacha bo'lgan taqdirda ham siz kirdi chiqdi qilib ham yoki turdavoy dogovor bilan ham patent ola olmaysiz. U 2023 yildagi muddat u bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi, unga patent bermaydi vatandoshlar. Kamida 1 yildan ko'p, 1,5 yil, 2 yil muddati bo'lishi kerak patentingiz, o'sha eski yashil pasportingiz. Keyin hozirda juda ko'pchilik registratsiya sohasidan ham juda ham qiynalyapti. Sizni registratsiyangizni agar ko'chada, tekshirsa, masalan, ko'chada militsiya ushlab tekshirib, qandaydir bir nima desa bo'ladi, hali 5000 shtraf sanga 5000 shtraf patentingni bazasi chiqmadi desa, bu ko'pchiligi buni yolg'on ma'lumot bo'ladi. Nimagaki, agarda sizdan haqqoniysiga, haqqoniy olganda agar patentingizni haqqoniy chiqmasa, baza danisi chiqmasa, sizga baza danidan chiqmaganligi haqida ma'lumotnoma berish kerak. I ushbu ma'lumotnoma orqali sizni uzoqi 3 kunda sud qilib, zapret qilib, 3 yildan 5 yilgacha vidvareniya qilib, sizni O'zbekistonga jo'natib olish kerak, 10 kun muhlat berib. Agarda sizni 5000 shtraf baza danidan chiqmadi deb sizga qanaqadir qog'oz berib qo'yiborsa, u pullar prosta kimnidir cho'ntagiga ketadi xolos vatandoshlar. O'shaning uchun bunaqa holatga tushganlar ham juda ko'p, bu juda ko'pchilik tashkil etadi. Ko'chada oddiy ushlashadi, registratsiyani baza danasi chiqmayapti deydi, 5000 shtraf deydi, yoki bizni odamlarimiz nima desa bo'ladi, 2000, 3000 berib yoki 5000 berib qutuldim deb xursand bo'lib ketaverishadi. Aslini olganda ushbu registratsiyangiz masalan baza danidan chiqmadimi, u haqqoniysiga olganda sizni baza danidan chiqmaganligi haqida sizga ma'lumotnoma berib va undan tashqari olib ketib o'sha joyga olib borib, o'biradigan adiliga olib borib, sud qilib, 3 kun ichida sizni zapret qilib, 3 yildan 5 yilgacha bo'lgan muddatda zapret qilib, sizni 10 kun muhlat berib, O'zbekistonga jo'nab ketishingiz kerak bo'ladi vatandoshlar. O'shaning uchun uncha-munchasiga shunaqa vaziyatga tushib qolsangiz, albatta aytingki, shunaqa holat, qani ma'lumotnoma bironma bergan, shtobi dokazat qilib bergin deb, sal bo'lsa ham o'z huquqingizga sal mahkamroq turganingiz yaxshi bo'ladi tanishlar. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hozirda ko'pchilik kelgandan keyin O'zbekistondan 30 kun ichida u registratsiya qilganingizdan keyin, 3 oylik registratsiya qilgandan keyin 30 kun ichida emas, 3 oy ichida emas. Siz O'zbekistondan kelgan muddatdan boshlab, uji registratsiya qilganingizdan keyin O'zbekistondan kelgan kuningizdan hisoblanadi, migratsiyangizdan hisoblanadi. 30 kun mobaynida siz patentga topshirishingiz kerak. Agarda 10 kun o'tib ketsa, shtraf qiladi, 10,000 shtraf qilyapti. U shtrafni qayerga to'laysiz? Siz ushbu 3 oylik registratsiya qilgan joyingizdagi OVM'ga borib to'lashingiz kerak bo'ladi. Siz ko'pchilik shuni bilmayapti. Agarda shu 30 kundan o'tib ketgan bo'lsa, 10 kundan o'tib ketgan bo'lsa, siz o'sha 10,000 shtrafni qayerga registratsiya qilgan bo'lsangiz, ushbu registratsiya qilgan joyingizdagi OVM'ga to'lashingiz kerak bo'ladi vatandoshlar.
Keyin 30 kundan masalan 10 kun yoki uje 15 kun 20 kun o'tib ketgan bo'lsa ham bu pod vopros. Bu naqa holatda nima desa bo'ladi? Shtraf to'lab ham patent ola olmaysiz vatandoshlar. Keyin kirdi chiqdi qilishingizga to'g'ri keladi. Keyin undan keyin vatandoshlar yana hozirda O'zbekistondan keldingizmi? Yana qaytarib o'taman. 30 kun ichida migratsioningiz kelgan kuningizdan hisoblanadi. 30 kun ichida patentga topshirishingiz kerak. Registratsiyani qilib, hali 3 oy bor deb yurmang. 3 oydagi davrlar tugab bo'lganiga ancha bo'ldi. Kelgan kuningizdan boshlab 30 kun ichida patentga topshirishingiz kerak bo'ladi vatandoshlar. Yana nima qoldi sizlarga aytadigan? Hozirda yana juda ko'pchilik patentini topshirib kelgandan keyin telefon qilamiz deyishdi yoki SMS kelar ekan deb yuraveryapti. Hech kimga telefon SMS kelmaydi vatandoshlar. 14-15 kunda patentingiz chiqadi. Siz ushbu patentni topshirib kelgandan keyin 14-15 kun ichida Yandex'ga yoki Google'ga MMC migratsionni center saqrva deb yozsangiz, o'sha migratsion centrni sayti chiqadi va telefon raqami chiqadi. Telefon raqamiga kirasiz, telefon qilasiz, golosovoy pomoshnik sizdan so'raydi, nima xohlaysan deb. Da yoki yo'q, nima deyishi o'zi tushunib olasiz telefon qilsangiz. Patentingizni loginini pod sifru bittadan aytib chiqasiz. Patentingizni tayyor yoki tayyor bo'lmaganligi haqida aniq ma'lumot beradi vatandoshlar. Patent chiqqandan keyin ham to'lamay, keyinroq borib olaman deb o'ylamang. Uje siz 14-15 kunda borib olishingiz kerak. Bir oy yoki undan ko'proq vaqt o'tib ketsa, u patentingiz annullirovat bo'ladi. Yana kirdi chiqdi qilib patent olishingizga to'g'ri keladi. Qadrli yurtdoshlar, ushbu videorolikimiz kimlargadir bir foydali ma'lumot bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib, podishka qilib tarqatib qo'yinglar kerakli joylarga. Va birinchi kommentariyada Telegram kanal sirkasiga o'tib, albatta obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor hammaga kelayotgan yangi hayit muborak bo'lsin.